Hammaga salom do'stlar. Bugungi Lacetti'imiz Bru 8, ana ko'rishingiz mumkin. Nima sabab bilan kelgan? Mashinamiz juda bo'kib qolgan. Kelganda ham bagat ismisi bo'lib qo'yapti. Uzun svichalari bu tozalangan holat edi mana, ko'rishingiz mumkin. Bu toza holati, mana tozaladik, buni najda chiqarib boshqatdan qaytarib qo'ydik. Bu ham vaholanki yangi svich. Qo'yilganiga bir 1000 km ham bo'lmagan. Bo'yayotgan muammolardan bittasi Lacetti Bru 8 da juda ham ko'p bo'ladi. Mana ko'rishingiz mumkin, mabdatchik deymiz buni. Mana mana shu yerda joylashgan bo'ladi mabdatchigimiz. Xo'p, buni aybi bo'lgan ishi shtekerda bo'lib chiqdi aybi birinchi. Shtekerni boshqa zamin qilib miyagacha tortildi. Bo'lgan ashibkasi P018 высокое напряжение датчика абсолютного давления chiqib qoldi. Shundan keyin biz qaror qildik sim tashlashga. Sim tashaldi boshqa tashagandan keyin ham problema qilishni boshladi. Absolyutno davleniye 104 da turadi, og'iga tushmaydi. Buni tekshirish yo'li mana biz o'zimizga mashaq ish qilib olganmiz mana absolyutno davleniye bu rabochiy absolyutno davleniye bu. Bu Nexia'niki asli, lekin tekshirib olgani bo'laveradi. Hammasini o'zini toklari bir-biriga to'g'ri kelaveradi. Mana bu tepasiga yuziga yozib qo'ygan VS degani mana ushlab turgan mana bu. Mana shuni turgan. Mana VS deb yozib qo'ygan. Bu birinchisi toki, kirish toki. Bu o'rta signalni bo'ladi va chekkadagi mana G qilib qo'ygan gent. Bu massa bo'ladi eng chekkadagi. Xullas, mashina o'zini shtekeriga moslab turib, sop turib, qo'yilgan holatida ushlab turmoqda. O'sha turgan holatida mana shpris tortadimiz. Tortganimizda bizda absolyutno davleniye degan pokazaniyamiz bor, mana ko'rishingiz mumkin. Mana datchik absolyutno davleniye degan joyi bor. Mashina narsa izmenene bo'ladi. Mana absolyutno davleniye. Shu narsa bizda 104 bo'yicha turganini hisobiga oldin izmenene bo'lmadi. Yurganda ham mashina bo'kib qoldi. Bo'kkanda ham mana ko'rishingiz mumkin, orqadan chiqqan tutunni. Mana qurum. Qurumni ko'rishingiz mumkin, qanaqa qurum chiqarib yubordi mashinamiz. Xo'p. Keyingi bo'lgan ish. Absolyutno davleniyani xo'p, mana qilib tekshirishimizda ham, tekshirganimizda ham bir xilda turardi, lekin datchikni yuzganimizda 00 ga tushib olardi. Bu nimadan dalolat? Bo'lgandan keyin biz miyamiz bor edi. Xo'p. Emersensor 240 ga rabochiy sinov bergin pastdan, xo'p hocam. Xo'p, hali o'rganib ko'rishingiz mumkin. Miyani hozir spetsialni sizlar uchun yechib tayyorlab qo'ydim. Absolyutno davleniye deymiz, datchik deymiz. Xo'p, mana miyani turish holati bu miyani nomi bilasizlar, Delphi MR240 bo'ladi. Mana miyani turish holati, motorning holatida mana shu yonda turadi. Bu G1 razyom birinchisi. Bu endi hisobda kulrang, pastdagisi G2 razyom bo'ladi. G2 razyom bu ikkinchi pin hisoblanadi. Mana o'zida ham rasmiyatga yozib qo'ygan bo'ladi. O'zida G1 ikkinchi oyog'i. Bu endi bizda rabochiy emas. Bu endi miyani sizlar uchun ko'rsatish uchun olingan, bu ishlamaydigan miya. Xullas, mana miyani rasmiyatgacha ham hozir chizib tayyor qilib qo'ydim. Bu endi absolyutno davleniye, datchik deymiz. Bu benzinga taalluqli bo'lgan joyda, mana o'sha miyamizda ko'rdingizmi, akada qiynaganini sababi shunda bo'ldiki, ashibkasi ham P0106 0108 ashibkada chiqib qoladi. Absolyutno davleniyega ashibka berib qoladi. O'sha holatda ashibkani o'chirildi. Bu akamizda bo'lgan Lacetti'ni ashibka o'chmadi. Ashibka o'chmagandan keyin nima qilindi? Ashibka o'chmagandan keyin birinchi razyomini uzib ko'rildi. Razyomini ustiga ham xuddi shu ashibka boshqa datchik absolyutno davleniyani qo'yib ko'rildi. Unda ham xuddi shu ashibka bo'lgandan keyin bizda shu miyani ochishga qaror qilindi. Bu miyalarda MR240 larda juda ham nozik bo'ladi bu oyoqlari. Xo'p, bu remontga kelingan miya, bu o'lgan miya bu hisobda. Sizlarga ko'rsatish tariqasida hozir buni tayyorlab oldim, ichini ochib. Endi bunda ko'radigan bo'lsak, mana shu oyog'i, mana shu oyog'i 16-chi oyog'i bo'ladi va mana pastdagisi 31-chi oyog'i bo'ladi. Endi shu ikkala oyog'ida ham mana 16-chi va 31-chi oyog'i. Ikkalasida ham uzilish bor edi, ikkalasida ham uzilish bor edi. Biz uni ikkalasini ham raspayga qilib, paykasini joyiga qo'yildi u akani miyasida. Xullas, o'zini holatiga keldi bundan keyin. I plus biz qilgan ishimiz yangi provodga tashlab yuborildi akamizga. Yangi provodga tashlashdan maqsad, stop ettagi mono signallarimiz yo'qolib qolmasligi uchun. Endi bunda mana ko'rsatib qo'ydik. Hozir bu joyga qo'yamiz miyamizni. Bu razyomni fishka tomoni, tepa tomoni hisoblanadi. Bu esa mana ko'rib turganingizda 16-chi kontakti, 16-chi oyog'i bunga ulanadi. 31-chisi bunga,
31 bağda bu plus dök bo'ladi. 24 ortası signalli bo'ladi. Endi sizlar adashmasligingiz uchun 16-chi oyog'i mana massa. Buni kuzibga ham berib qo'ysa bo'laveradi. Kuzibga ham bersa bo'ladi. 24-chi oyog'i bu signal. Signalni bu miyadan olish kerak bo'ladi abzatlar. I plus 5 volt buni ham signal 5 voltini buni ham miyadan oyog'idan olish kerak bo'ladi. Mana plus 31-chi oyog'i bo'ladi. 31-chi kontakt qo'ysa mana manada ham rasmlovkasida ham o'zining ichida ham mana ko'rsatib qo'yilgan. Mana 16 32, mana ko'rishingiz mumkin, bizda ham xuddi shu tarzda chizib olindi. Xuddi shu tarzda buni ichini ochib orqa tomonini hisobda remont qilib joy-joyiga raspayka qilib xudo xolisa tiklandi. Akamizda bu ashibka ham yo'qoldi birinchidan, ikkinchidan tutashlari ham yo'qoldi va xudo xolisa ashibkalari ham yo'qolib mashina yana remont tortadigan bo'ldi. Xudo xolisa rasxati ham kam bo'ldi, bo'kib bo'lmagan qora tutunlar ham yo'qolib ancha yaxshi svejiy mashina bo'ldi, bosganda tortadigan qilib. Plus programmalarni yozib qo'yganimizdan keyin ekonomichni qilib plus yo'qoldi hammasi pashti. Endi qolgani birinchi kompressiya, birinchi silindrda kompressiya yo'q edi akamizda, uni ustiga ko'rsatiladigan bo'ldilar. Xudo xolisa, lekin mashinamiz bitada yuradigan bo'ldi nasib qilsa. Kimda shunaqa muammolar bo'lsa, kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. Plus aloqaga chiqarsanglar, yordam ham beramiz xudo xolisa. Video kuzatingni, endi xudo xolisa bitganini ham. Hop, mana ko'rishingiz mumkin, endi hozirgi holati remont bu bo'lgandan keyingi holati mana. Datchik absolyutno davleniye mana gazni bosyapmiz. Gazni bosganimizda mana bir xil izmenenda bo'yapti. Mashinamiz eng qizig'i bitta yurmayotgan mashina edi. Yurganda ham o'ta dim. Gaz ko'tarish juda qiyin, bo'kib qo'yotgan mashina edi. Hozir mana yurishlari ham joyiga keldi va plus qilgan ishimiz miyani remont qildik, hozir ko'rsatganimizda qa. I plus programma yozib qo'ydik, gaz benzinga ekonom qilib, ekonom, именно ekonom. Nima uchun? Buni o'zining injektori emas bu. Bu injektor boshqaligini hisobiga, bu ham ko'p siyvorayotgan hisobiga biz ekonomroq qilib turib, mana soatnashenie toplivo, mana soatnashenie vozhog toplivo. Buni ham ko'tarib qo'ydik xudo xolisa korreksiyalarini. Ekonomroq xudo xolisa qilib qo'yganimizdan dalolat bu. Endi mana tushuvlarda chini ham pokazanalar bittada ko'rsatyapti bosganimizda. Oborotlari ham zo'r, texnota turishlari ham ravon bo'ldi. Kelgandagi holatini rasmga ola olmadik. Videoga ola olmadik. Nima sababdi seni? Egasi ham shaydadi, keyin buni yurgiza olmadik. Bu bir kun qiynagan mashina bizni. Xullas, hamma ashyolarni bartaraf qilib, joy-joyiga keltirib oldik, xudo xolisa. Endi qolgani egasini endi maza qilib minishida qoldi, xolos. Kimda shunaqa qiynalgan insonlar bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar, xotirjam qo'ldan kelgancha qilib beramiz.